Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. 31-chi telekanalda Salom Show loyihasi ijodiy jamoa bilan birgalikda xizmatingizga shaylandik. Chiroyli konsert dasturi taqdim etilish arafasida. Demak, ekran qarshisidan yiroqlashmasligingizni so'rab qolgan bo'lar edik, chunki ajoyib daqiqalardan bebahra qolishingiz mumkin. Demak, biz boshladik. Bugun hamma aziz insonlarimizning yuzlarida, qalblarida ajoyib tabassum, ko'tarinki kayfiyat, bayramona his. Chunki Buxoroning Rudizar deya nom olgan go'zal bazmgohini biz yuqori balkon qismidamiz. Minglab buxoroliklar Amir Rusulxonning ajoyib yurak deb nomlangan go'zal konsert dasturini ko'rishga oshiqishadi. Hurmatli aziz mehmonlar, shu orada davomimizning eng ajoyib narsalari, ya'ni kelinkiyovimiz uchun unutilmas narsalar boshlandi. Bildik, demak, Oybek Nurlayev tomonlaridan ham Amir Rusulxon uchun tilaklar bo'lsa eshitamiz. Sevgining yuqori cho'qqisini zabt etgan sevishgan ikki yosh haqida bo'ladi. Allaqachon 500 dan ortiqroq mehmonlarimiz Parizot to'y tantanalar majmuasida yig'ilishga ulgurishdi. Bizning xalqimiz o'zi shunaqa yaxshi kuniga mehmon keladigan bo'lsa, o'zini qo'yadigan joyi topolmaydi. Buning eng asosiy boisi yaqin soatlarda, yaqin fursatlarda yangi bir oilaga asos solayotgan kelin-kuyovimiz Umidjon hamda Salomatxon hisoblanishadi. Karnay, surnay sadolari ham allaqachon hozirlangan. Jarayonlarni kuzatishda davom eting. Biz koshonamiz yuqori balkon qismidamiz va bevosita guvohga aylanayotganingizdek, xonanda Jamolbek Murodov shu qo'shiqlarni taqdim etmoqda. Omad Plus studiyasi 10 ga yaqin kameralar bir vaqtning o'zida ajoyib daqiqalarni e'tiboringizga havola etish arafasida. Salomgacha xayr, salomat bo'ling.